Assalomu alaykum do'stlar. Xo'p, biz bugun sizlar bilan sun'iy gazon haqida gaplashamiz va hozir bir klientimiz mijozimizga sun'iy gazon bergandik, o'zidan uylariga sotdilar. Ana shu gazonni hozir shu videodan keyin qo'yaman. O'zlaring ko'rib bahosini berib olasizlar. Qani bo'lmasam videoni boshladik. Okay, mana. Bitta chiroqli chiqdi-da. Hali yana bir tozalab tashlab qo'yamiz. Hozir mana ular klerdan o'sha yopishtirib qo'yilgan. Sun'iy gazonga e'tibor beringlar do'stlar. Sun'iy gazondan berdik. Yaxshi tarafi mana aytilgan razmerda kesib berilgan. Shuning uchun videoda ko'rganlaringizdek juda ham go'zal chiqadi uyga. Aytilgan razmerda xudo xohlasa kesib, hozir bu jo'natilgan sun'iy gazonimiz Namangan viloyatiga ketgan, ya'ni biz aytgan Namangan shahriga jo'natib yuborgandik. Xudo xohlasa aloqaga chiqib olasizlar. Mana hozir 75 santimetrga 75 santimetr kesib berdik. Kvadrati 150 ming so'm do'stlar. 150 mingdan 260 minggacha bor. Bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Xo'p. Mana shu raqamdan qo'ng'iroq qilasizlar. 90585-65-65 yodda tutamiz. Manzilimiz Marg'ilon shahar kombinat bozorida joylashgan. Ayda